ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد. Bugun millatchilik, mahalliychilik, balosi dunyoni qurshablar olmish, o'zini Muhammad ahliman degan insonlar qalbida do'stlik yo'qolmish, biri men faloniy mazhabiman der, boshqasini rayini butkul sanariyot, Qur'onda bo'lsa ham sening so'zlaring bizga undoq ishni aytmagan ustod. Turli jamoalar, turli firqalar, ochiq ko'rolmaslik porlar zuhrida, aniqki do'st tutib kufr ahlini, musulmon qavmini ayblar kufrida, tag'in tinmay o'qir sahobiylarini, Hazrati Bilolga tasannolar deb, aka-uki bo'lgan musulmonlarining aybini ertadan to kech axtarib, Salmoni Forsiyga shogirdmiz debon, hayqirganlar holini ko'ring xalafda, masjidlar begona so'zlashuvlari yo'q, namoz o'qimaslar turib bir safda, mutaassib qalbi har kun jo'sh urib, iymon halovatin tepkilab kular, imomga namozin topshirib turib, uning orqasidan g'iybatlar qilar. Hayhol bu ummatning har kun darsida taxminan shunday rivoyat yangrar: Ali shamollasa Usmon ham kasal, Abu Ubaydaga yig'lagan Umar. Ammo hikoyatlar qolar o'tmishda, darslar tugab bitgan zamona g'iybat. Eshitdingmi do'stim, falon odamni barmoq ko'tarishni demoqda sunnat, ilmi ham yo'q edi o'zi tuzukroq, o'zicha nimani qilmoqda da'vo, undan ko'ra namoz o'qimasaydi qalbi pok bo'lardi, ko'ngli musaffo. Mana shunday gaplar bugungilarda, har kimning o'zicha haq kalomi bor, falon qori agar shunday demagan, demak boshqalarning ahvoli afg'or. Ko'nglim bir seskanib ketdi bu holdan, ko'rib g'aflat ichra zor qotganlarni, eshitganmidingiz biror millatda aka-ukaman deb tosh otganlarini, bu qanday g'arazgo'y ummat bo'ldiki, husnizon qilishdan har dam tonarlar, hatto biror inson din yetkazsa ham unga turli nomni qo'yib olarlar, shu zayl o'tmoqda kunimiz do'stlar, ixtiloflar ila zavqlanib ko'ngil, fahsh amal egasi da'vatsiz qolib, musulmonni g'iybat qilish kasbi til, men bunga sira ham chiday olmasman, kechmagum hattoki tilning zahridan, tanishib qo'yaylik sherni yozgan men, oddiy bir musulmon. Islom ahlidan.